Reis Prizber kinosi hozircha qachon chiqishi noma'lum. Kinoda 2001-yil 11-sentyabrdagi voqealarga bog'liq ekanligini treyler orqali ko'rishingiz mumkin. 2001-yil 11-sentyabr haqida qisqacha to'xtalib o'tsak, 2001-yil 11-sentyabr kuni AQShda katta imoratli savdo kompleks binosiga samolyot urilishi va urilish natijasida 2977 kishi qurbon bo'lgani, 25 mingdan ortiq jan jarohat olgan va mulkka kamida 10 milliard dollardan zarar yetkazilgan voqealardan keyin bir necha oy va yillar davomida shu voqea bilan bog'liq saraton va nafas olish kasalliklaridan qo'shimcha odamlar vafot etdi. Kino ssenariysi haqida biroz ma'lumot bersak, 2001-yil 11-sentyabr kuni erta tongda O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasiga tegishli Boeing 757 samolyoti parvoz qildi. Tajribali uchuvchi Zarif Saidmurodovning nafaqaga chiqmasidan oldin so'nggi parvozi Prizber reysi bilan Nyu-Yorkdagi John Kennedy xalqaro aeroportiga uchib ketadi. John Kennedy xalqaro aeroportiga yaqinlashganda samolyot kapitani Zarif Saidmurodov kutilmaganda aeroport dispetcheri tomonidan taqiq va Bostonga boshqa aeroportga qo'nish buyrug'ini oladi. Kapitan bu haqida yo'lovchilarga ma'lum qiladi va Boston tomon yo'l oladi va voqealar juda qaltis tus oladi.